E'tibor bergan bo'lsangiz, davlatimiz rahbari har bir tashrifida iqtisodiy hamkorlikni kengaytirishga ustuvor ahamiyat qaratadi. Bu avvalo har bir muloqot O'zbekiston xalqining manfaatlariga xizmat qilsin va prezidentimizning bunday o'ziga xos pozitsiyasi real amaliy natijalar berayotgani ham rost. Deylik, shu haftada Jahon banki Yevropa va Markaziy Osiyo mintaqasi iqtisodiyoti bo'yicha navbatdagi hisobotini e'lon qildi. Unga ko'ra O'zbekistonda iqtisodiy o'sish 2023-yilda 5.5%ga yaqinlashadi. U o'rta muddatli istiqbolda asta-sekin tezlashib, 2024 va 2025-yillarda mos ravishda 5.6% va 5.8%ga yetishi mumkin. Yoki haftaning yana bir muhim moliyaviy voqeligi London fond birjasida O'zbekiston ilk bora milliy valyutada yashil obligatsiyalarni joylashtirdi. Milliy valyutadagi yashil obligatsiyalarning miqdori 4.25 trillion so'mga teng. Qayd etish kerak, so'mda chiqarilgan yashil obligatsiyalar mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari ichida ilk yashil suveren obligatsiyalar hisoblanadi. Aytish joizki, yashil obligatsiyalarning joylashtirilishi prezidentimiz tomonidan 2022-yil 2-dekabrda imzolangan 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlar samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori izchillik bilan amalga oshirilayotganidan dalolat beradi. Hozirgi sharhimizda shu mavzuda so'z boradi. O'zbekiston 1 milliard dollarlik qimmatli qog'ozlar bilan xalqaro kapital bozoriga qaytdi. London fond birjasida muvaffaqiyatli joylashtirilgan yevrobondlar ikkita transhda amalga oshirildi. Birinchi transh 660 million dollar miqdordagi 5 yillik qimmatli qog'ozlar. Ikkinchi transh 4 trillion 250 milliard so'mlik yashil obligatsiyalar. E'tiborlisi shundaki, so'mdagi yashil qimmatli qog'ozlar biz uchun mutlaqo yangi tajriba hisoblanadi. Mamlakatimizning yashil obligatsiyalar bo'yicha debyuti juda muvaffaqiyatli bo'ldi deb hisoblamoqda ekspertlar. O'zbekistonning bu muvaffaqiyatiga global kapital bozoridagi media brand Global Capital ham e'tibor qaratdi va O'zbekistonning so'mdagi yashil transhi yangi ufqlarni ochadi nomli katta tahliliy maqola chop etdi. Biz global yashil qimmatli qog'ozlar bozoridagi barcha oldi-berdini o'rganib chiqdik. Tahlillarimizdan shu ma'lum bo'ldiki, bu milliy valyutadagi birinchi xalqaro yashil obligatsiya. Shu kungacha mamlakatlar yashil bondlar chiqargan, ammo hech bir davlat buni milliy valyutasida amalga oshirmagan. O'zbekiston jahon kapital bozorida o'ziga xos navbatdagi yangilikka qo'l urdi, to'g'rimi? Xuddi shunday. Yashil tamoyillarga asosan obligatsiyalarga pul tikuvchi investorlar yoki dollarda yoki yevroda pul tikisharkan, biz mana investorlar bilan uchrashuvlarda yurtimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlarni, ayniqsa yashil iqtisodiyotga urg'u berdik. Yashil makon umummilliy harakatini tasvirlab berdik. Aholimizning tomlariga quyosh panellarini qo'yish jarayoni jada, xullas barcha mana shu yashil iqtisodiyotga o'tish jarayonini tasvirlab berganimizdan keyin ular bizning milliy valyutamizga ham o'zini ishonchini bildirgan holda yashil obligatsiyalarimizni so'mda sotib olishga rozilik bildirishdi. Ayniqsa Skandinaviya mamlakatlari. 7 o'lcha bir kesadigan investorlar O'zbekistonni o'sha barqaror rivojlanishiga ishonch bildirdi desa ham bo'ladi. Boshqacha aytganda. Xuddi shunday. Global miqyosda bo'layotgan qiyinchiliklarga qaramasdan O'zbekistondagi islohotlarni jadal amalga oshirish kursi, albatta prezidentimizning siyosiy irodalari bilan ular juda ham to'g'ri olinganiga o'z ishonchini bildiryapti. Mana masalan, yaqinda energiya islohotlarini, energiya bozorini liberallashtirishga qaratilgan islohotlar, qiyin islohot bu. Ko'p mamlakatlar qila olmaydi. Lekin bizning O'zbekistonimizda shu narsaga, ya'ni start berilganda ham investorlarni islohotlarga ishonchini oshiryapti. Bundan tashqari ijtimoiy yo'nalish konstitutsiyamizda ham, yangi konstitutsiyada ham aytilgan ijtimoiy yo'nalishga katta urg'u berilayotgan. Yaqinda shu ijtimoiy yo'nalish bo'yicha alohida agentlik ochilib, bu bo'yicha ham ko'plab ishlar rejalashtirilgani, amalga oshirilayotgani ham investorlarimizga to'g'ri yo'nalishda ekanligi bizni ko'rsatyapti. O'ylaymanki, juda ham muvaffaqiyatli amalga oshirildi. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana bu yil 425 trillion so'm atrofida chiqarib joylashtirishga muvaffaq bo'ldi. Qarib oldingi chiqarganimizga qaraganda 2 barobar ko'p. Bu nimani anglatadi? Bu mana so'nggi 3 yil mobaynida xalqaro investorlarda bizning milliy valyutamizga ishonchni ortib borayotganini anglatadi. Bu birinchisi. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, albatta bu
o'z-o'zidan bu qolmaydi. Ya'ni bu juda ham muhim taraf shundaki, mana strategiya 2030 qabul qilindi. Keng ko'lamli islohotlarni yanada jadallashtirishga start berildi yurtimizda. Darvoqa yashil qimmatli qog'ozlarni chiqarish uchun puxta hozirlik ko'rildi. Dastlab New York, Boston va London kabi yirik shaharlarda 50 dan ortiq investorlar bilan uchrashuv va muzokaralar olib borildi. Uchrashuvlarda davlatimiz rahbari boshchiligida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, jumladan yashil iqtisodiyotga o'tish borasidagi sa'y-harakatlar haqida ma'lumotlar taqdim etildi va bu investorlar tomonidan yuqori baholandi. Shu tariqa sotuvga chiqarilgan yashil yevrobondlar katta qiziqish bilan kutib olindi. Very delighted to be welcoming the government of Uzbekistan. Yana bir yangi sohada O'zbekiston bilan hamkorlik aloqalari o'rnatilganidan xursandman. Mamlakatingizning yashil bondlari xalqaro bozorga joylashtirilganini nishonlayapmiz. Albatta, o'zaro rishtalarni mustahkamlanib borishida O'zbekiston davlatining sa'y-harakati tahsinga sazovor. O'z o'rnida London fond birjasi ham O'zbekiston bilan yanada kengayib borayotganidan xursandmiz. Great to see the delegation in this morning. Always very exciting to see. Bu yerda O'zbekiston delegatsiyasi biz bilan ekanidan bag'oyat xursandmiz. Jamoadoshlarimiz O'zbekiston fond birjasi bilan hamkorlik qilish istagida. Shaxsan o'zim o'tgan yili Toshkentda bo'lib, mamlakatdagi ijobiy o'zgarishlarga bevosita guvoh bo'lgan edim. Ushbu sohada potensiali yuqori bo'lgan bir nechta kompaniya rahbarlari bilan ko'rishdim. Ular tez orada jahon qimmatbaho qog'ozlar bozoriga chiqa olishiga amin bo'lganman. Biz O'zbekiston bilan hamkorlik qilishga shaymiz va kelgusi yillarda yuqori marralarni zabt etishga ishonamiz. Yashil maqomiga ega bo'lgan qimmatli qog'ozlarning 38% AQSh, 23% Shvetsariya, 22% Skandinaviya mamlakatlari, 7% Buyuk Britaniya, 5% osiyolik investorlar tomonidan xarid qilindi. Boshqacha aytganda, so'mda chiqarilgan yashil bondlar 7 o'lcha bir kesadigan xalqaro darajadagi investorlar uchun ham jozibador bo'ldi. So'mdagi yashil bondlar vositasida jalb etilayotgan mablag'lar miqdori 4 trillion 250 milliard so'm yoki 350 million dollar atrofida. Xalqaro tajribadan kelib chiqib, aytingchi, o'zi bu ko'pmi yoki kam? O'rtachadan ko'proq albatta summa. Odatda boshqa mamlakatlar chiqarganda shu 100, 150, 200 million atrofida chiqaradi, xolos. Hozir mana 350 ga yetdik. Aytaman, bu bozorda potensial katta. Faqat biz qanchalik ko'p ishlab, qanchalik ko'p shu narsalarni ko'rsatib bera olsak, menimcha bozor kengayib boraveradi. So'mga bo'lgan ishonch oshib boraveradi. Bu aytaman, bitta bir kishining ishi yoki bitta tashkilot ishi emas, bu yurtimizda keng miqyosda amalga oshirilayotgan hamma o'sha islohotlarni natijasi desam ham to'g'ri bo'ladi. Mana shu 4 trillion 250 milliard so'm pulni qaysi yashil maqsadlarga ishlatildi? Yashil makon bo'lsa, qaysi viloyat, qaysi tumanda nima bo'ldi-ku, qanday bog'lar tashkil etdi-ku, bu nimaga olib keldi, qaysi joyga irrigatsiya vositalari bo'ldi va hokazo. Buni xalqaro investorlarga, o'zbek tilida o'zimizni xalqimizga ko'rsatamiz. Tashqi jalb qilingan qarzni o'shanda manzilli, maqsadli ishlatilayotganini ham ko'rsatadi xalqimiz uchun. Investorlar uchun, demak, haqiqatan ham bu yashil maqsadlarga erishilganligi ham bir nima deydi, ko'rsatib beradi. Ish endi boshlanadi demoqchiman-da buni, hali pulni ishlatish ishlari. Yakuniy hisob-kitoblarga ko'ra yashil obligatsiyalarga talab favqulodda yuqori bo'ldi va bu narxlarni sezilarli darajada pasaytirishga imkon berdi. E'tibor qiling, so'mdagi yashil yevrobondlar uchun ilk foiz stavkasi 18% etib belgilandi. Investorlarning katta qiziqishi ortidan foiz stavkalari qariyb 2%ga tushdi va tranzaksiya 16.25% stavkasi bilan yakunlandi. Bu yashil maqomiga ega qimmatli qog'ozlar ichki bozordagi oddiy obligatsiyalarga qaraganda arzonroq sotildi degani. Albatta, endi bu ham juda katta yutuq. 70 milliard atrofida bir yilda pul tejaladi. 3 yilni hisoblasangiz 200 milliardga yaqin pul tejaladi degani, 200 milliardga endi o'zingiz bilasiz, 5 ta maktab qursa bo'ladi. Bu bildiradiki, tashqi bozordagi foiz stavkalar, tashqi bozordagi ishonch va bozordagi hajmi ichki bozorga nisbatan baribir kattaroq. 4.25 trillion so'm yoki 350 million dollar miqdoridagi yashil qimmatli qog'ozlar London fond birjasiga muvaffaqiyatli joylashtirildi, deyapmiz. Xo'sh, endi bu mablag'lar qanday sarflanadi? Shunisi muhimki, yashil bondlardan kelib tushadigan mablag'lar faqat va faqat yashil loyihalar uchun ishlatiladi. Masalan, jamoat transportini rivojlantirish yoki suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish kabi yashil loyihalarga yo'naltiriladi. Ya'ni barchasi suzu bizning manfaatlarimizga xizmat qiladigan loyihalar. Bir so'z bilan aytganda, kutilayotgan natijalar katta.
mazkur butun 125 trilyon so'mlik loyihalarda ro'yxatlari mavjud. Bu yo'nalishlarni aytadigan bo'lsam, buni ichida jamoat transportining oshishi ham shaharda mashinalarni kamayishiga va o'sha karbonat angidrid gazini kamayishiga olib keladi. Demak, jamoat transporti, metro transporti bu birinchi yo'nalish. Shu bilan birgalikda aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash bu ham bir yo'nalish. Qayta tiklanuvchi energetika deb aytdik. Ko'p bu loyihalar davlat xususiy sheriklik asosida amalga oshirilyapti. Lekin baribir davlat xususiy sheriklikdan tashqari ham qilinish kerak bo'lgan ishlar bor. Mana masalan bog'chani tomiga panel qo'ysa, u DXH asosida bo'lmasa, demak, unga ham baribir davlat qandaydir mablag' ajratish kerak. Demak, mana shu xarajatlar ham o'sha yashil xarajatlarning ichiga kiradi. 5 ta yo'nalish o'sha yerda aniq-aniq aytib o'tildi. Keyingi ishimiz bu yerda Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi bilan birgalikda jamoa tuziladi va bu jamoaning asosiy ishi mana shu loyihalarni bitta-bitta tanlab, har bir yo'nalishni ichiga qo'yib chiqish. Bu loyihalar toki amalga oshguncha monitoring qilinadi. Dunyo kapital bozori sari navbatdagi dadil qadam tashlandi. Yashil obligatsiyalar chiqarish bo'yicha O'zbekiston mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari ichida birinchi bo'ldi va buni milliy valyutada amalga oshirgan dunyoning ilk mamlakatiga aylandi. Bu O'zbekistonda amalga oshirilayotgan yashil loyihalar soni karrasiga ko'payishini anglatadi. Natijada katta maqsad yashil iqtisodiyotga o'tish yanada tezlashadi.